Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan man Jiko. Bugungi videomizda biz sizlar bilan o'zimning Minecraft serverimda ukam bilan o'zimning serverimni sizlarga обзор qilaman, do'stlar. Video boshlanishidan oldin like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Do'stlar, mana men o'zim hozir spamimni ko'rsataman, bitta narsa qilib olay. Time set deb qilib olay, bo'ldi, do'stlar, endi. Mana, do'stlar, sizlar mani serverimga kirganlardan keyin mana shu yerda shundoq paydo bo'lasiz. Mana shu bedrock anaqasi paydo bo'lasizlar. Bu degani bu spam, do'stlar. Paydo bo'lganlardan keyin shundoq ochasizlarda, mana bu yoqqa xohlaganingizcha, mana bu yoqda anaqa bor. Bozor, do'stlar, bozor ham portal bor. Xohlasanglar uxlaysizlar, xohlasanglar nima qilsanglar qilmayman. Bu oyna. Tekin narsalar bor bu do'stlar, resurslar, sizlarga kerakli bo'ladigan resurslar, do'stlar. Mana bu yoqda adi bor, bu yoqqa kirasizlar, mana. Adga kirsanglar, adam chiroyli bo'lib qolgan. Adamdan chiqsanglar, mana shu yerda paydo bo'lasizlar, tepaga chiqasizlar. Tepaga chiqsanglar, mana bu yerda yana bitta anaqa bor, shu yoqdan bundoq pastga tushsanglar, уже mana bu yerda ferma onasini emsin. Bu 100% onasini emsin. Bunga admin beraman deganlar, bunga admin beraman. Hop, ukam bu, do'stlar, obunachilar bilan salomlashib qo'y deymiz. Obunachilar bilan salomlashib qo'y. Mana QQ deyapti. Bunyod degan bola kirdi, do'stlar. Bunyod kim bu? Ha, SGB teamdagi bitta bola degan Bunyod. Ser yozamiz. Kapitan. Bunyod bu mana yaqinda kirdi. Spamini u ham mana shu yerda paydo bo'ldi. Bunyod obunachi bilan salomlashib deymiz, salomlashib qo'y deymiz. Buni video ovozimi deyapti, deyman. Hop, jigarlar, videoga 50 ta like yig'ib bersanglar, mana shu ukam bilan survival o'ynaymiz. Uzoqdan turib, uzoq masofadan turib survival o'ynaymiz. U men ovozini chiqaradi. I u anaqasi nima edi? Yuzini ko'rsatadi, men ham yuzimni ko'rsatib, ovozimizni ko'rsatib video olamiz, do'stlar. Atigi 50 ta likedan so'ng shu video chiqadi. Mana shu Kapitan Krab, do'stlar. Hello obunachilar, sizlar bilan men Bunyod, obuna bo'lib qo'yilyapti, jigarlar. Даже Bunyod aytyapti, onasini ham obuna bo'lib qo'yinglar. Mana shunaqa, do'stlar, agar zeriksanglar, bu yoqdan zeriksanglar, bundoq kelasizlar, shundoq pastga tushasizlar. Mana shu yerdan shundoq pastga tushsanglar, bu yoqda qochib turing, Bunyod var PvP bor, bu yoqda PvP qilsanglar bo'ladi. Bu yoqda mana bu yoqda yaqinda sunduq qo'yaman-da, shu yoqqa bunaqa resurslar qo'yaman, do'stlar. Shu yerdan PvP qo'yib olasizlar. Set berilyapti. Set beraymi, beraymikin? Hozir. Bo'pti, hozir jigarlar, bunga set berib yuboray. Videoni stop qilib turaman. Hop, Bunyodga hozir set beraman. Oling deyman, oling. Hozir mana bilan qilib turamiz hozir. I mana bunaqa diamond olaman, kuchaytirib beraman-da ularga, do'stlar. Qani. Hozir jigar kuchaytirib beraman, sabr qilib turing. Do'stlar, ularga kuchaytirib beraman hozir bunday qilib. Mayli, ular ham yangi anaqalar nima edi? Yangi anaqalar-ku. Menga obuna bo'lganlar, to'g'rimi? Shuning uchun ularga beraman. Bunyod chiqib ketdi-yu, jigar. Men sizga set tayyorlab qo'ydim. Va mayli, короче, bu yoqda anaqani seti turadi, nima edi? Bunyod seti bu yoqga hozir kirganlardan keyin Bunyod bu sizga deb qo'yamiz. Bunyod bu sizga kirganingizdan keyin, agar bu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, kirganingizdan keyin bemalol kirib olsangiz bo'ladi. Mana go pp dot yo'q, bu talisman qayerdan olding, ukam? What the fuck? Talisman olibdi. Bo'pti, jigarlar, hop. Bemalol kiringlar, uzoq masofadan bo'lsa ham o'ynaymiz. IP deyotgancha IP do'stlar. IP meni. Короче, IP описаниеda bo'ladi. Bemalol kopirovat qilib kirsanglar bo'ladi. Versiya 1.16.5 do'stlar. Xo'p, hammaga xayr, sizlar bilan men Jigo bo'ldim. Kapitanga yetaman hozir. Kapitan deymiz. Kapitan. Ismi shunaqa endi. Nima deyman endi, ukam deyman. Obunachilar bilan xayrlash deymiz. Hamma narsani o'zim quryapman deyapti. U unchalik siqma. Mayli. What the fuck? Hop, jigarlar, xayrlashib qo'y endi ukam. Xayrlashmayapti. Bye bye deyapti. Hammaga xayr, sizlar bilan men Kapitan Craft и Bunyod и Jigo bo'ldi. Bemalol kirib o'ynasanglar bo'ladi. Server IP'si anaqada bo'ladi, описаниеda bo'ladi. Bemalol kopirovat qilib o'ynasanglar bo'ladi. What the fuck? Bu bilan keyingi videoda 15 ta like yig'ib bersanglar, keyingi videoda mana shu serverda, mana shu joyda PvP qilamiz. Aytgancha Bunyod oling. Voice ukam tema unaqa anaqaligi, bechoraligi. Bechoraligi. Bobur. Qisgan. Короче, mana bu menga boshqa narsa siz bermadingiz. Urma deymiz, urma. O'zim quran bo'lsam hamma narsani. Yo'q, hozir bunga ban beraveraman onasini ham. Bu xuyut qo'yibdimi? Bunyod. Obuna bo'ling deb xayrlashing. Ey, короче, obuna bo'ling deb xayrlashing devordim. Mayli. Xayrlashinglar. Xo'p, do'stlar, hammaga xayr, sizlar bilan men Jigo bo'ldim. Anta ikkitasi PvP qilyotibdi, biladi. Davay, jigarlar, kelinglar, ey, kelinglar, ey. Do'stlar, bular bilan men anaqa nima edi shu, короче. Discorddan gaplashib o'ynayman. O'tmoqchi bo'ldim. Obuna bo'linglar va sizlar bilan Jigo Team bo'ldi. Jigarlar, Jigo Team onasini ham. Aytgancha Jigo Team, короче. Rahmat, aytaychi. Hammaga xayr. Sizlar bilan men Jigoga obuna bo'lmay aldavyapti jigarlar. Obuna bo'lib qo'yinglar, sifatli videolar chiqadi. Hammaga xayr, sizlar bilan men Jigo bo'ldim. Stop! Video hali tugagani yo'q-ku. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Bechora xafa bo'ldi, kreativ bermagan. Yo'q, o'zing qoidani buzding. U qoida u anaqa. Короче, yangi anaqalarni urmangin, hamma. Agar videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, yangi anaqalarni urmang. Sag'alayman hammangni. Ban beraman. 10 minutga ban berdim hozir bunga hozir. Ferma bu do'stlar. Aytganimcha. Bu orqa, bu obzor qilmayman oxirigacha do'stlar. Sizlar bilan men Jigo Team bo'ldi, hammaga xayr. Endi xayrlashsak bo'ladi. Endi video rostdan ham tugadi. Hammaga xayr. Oppoqlar va qoravoylar.